O'rtoq, eshitdim, yana farzandli bo'libsan. Aynan san uchun to'rt xonali kvartirani обзор qilishga keldim. Bu yog'imiz katta zal, razmeri 5 metrga 6 metr, balkonni hisobga olganda. To'rt xona, 3 etaj, 4 etajli дом da joylashgan. Manzili Yunusobod, 7 kvartal, ориентир американское посольство. Bu yog'imiz прихожий zona. Chap qo'limda esa санузел joylashgan. To'g'rida esa кухня joylashgan. Uyi holati toza, o'rtacha, kirib yashasang bo'ladi. O'ng qo'limda esa vanna. Yonida birinchi детский спальня joylashgan. Bu yog'imizda esa ikkinchi детский. Bu xonamiz asosiy родительский спальня. Umumiy maydonimiz 82 kvadrat. Narxi esa 82 ming. Tezroq shoshilib qol.